Haligacha eski telefon bilan yuribsizmi? Batareyasi tushlikkacha zo'rg'a yetadi. Xayolingizda esa bitta gap: "Mayli, yana biroz kutaman, oylik tushsin." Lekin nega kutish kerak? Redmi Note 15 kundalik ehtiyojlaringizni to'liq yopadigan smartfon. 6000 mAh batareya. Ertalab quvvatlasangiz, kun bo'yi bemalol foydalanasiz. Tez orada o'qish boshlanadi va bu telefon juda qulay. Birgina kadr va butun sinf doskasi telefoningizda. Konspekt yozishga shoshilish shart emas. O'qituvchini tinglash o'zi kifoya. Dinamiklari 3 barobar balandroq. Eng yoqimli tomoni esa xaridni ortga surishingiz shart emas. Redmi Note 15 ni Alif Shop orqali bir necha daqiqada muddatli to'lovga rasmiylashtiring va bugunoq foydalanishni boshlang. Dushanbani kutmang. Hoziroq buyurtma bering.